Assalomu alaykum sport muxlislari. Pozitsiya nomer 1 yana efirda. Xush kelibsiz kanalimga. Do'stlar, dahshat yangilik Rustam Qosimjonovning avlodi davom etmoqda. Nodirbek Abdusattorov tezkor shaxmatda eng yosh jahon chempioniga aylandi, do'stlar. 17 yoshida. Yana do'stlar, bu 17 yoshli hamyurtimiz rapid yo'nalish bo'yicha umuman shaxmat qiroli Karlsonni 5 karra jahon chempionini mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'ldi. Musobaqalar hali davom etyapti, kuzatib boramiz do'stlar. Qisqa xabar tayyorladim. Yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lishni unutmang.